shunaqa zerikib ketib internetga kirib qarasam boshlang'ich to'lovsiz uylar tiqilib ketgan-ku. kim boshlang'ich to'lovsiz uy bo'ladigan bo'lsa boshlang'ich to'lovni to'lamasdan ham har oy bo'lib bo'lib 3 yil 4 yil 5 yilda qutilsam qutulsam ku dedim olxga kirib qarasam tiqilib yotibdi undan keyin ey men ham olaman ketdim dedimda sumkamni hammasini yig'ishtirib bolalarim 4 ta bolam ham hammasini kiyintirdimda ketubordim bir ikki bir ikki deb tushib ketavetsam kichkina o'g'lim даже o'yinchoqlarigacha oliogan balki hozirni o'zida ko'chib chiqarmiz aya deydi bahonada yigqan pullarini ham olib olgan yana eski uyimizda qolib ketmasin biron nimaga yo'lda kerak bo'lib qoladi deb men ham indamadim olioldim komentariyaga yana qaysi qurilish qaysi obyekt sizga ma'qul kelganini yozsangiz reklamada qanday qandayyu haqiqatda hayotda qandayligini borib erimasdan borib ko'rib beraman qo'shiq eshitib mana bitta qurilish ko'zimga ko'rindi kamerani yana to'g'irlab oldim sizlarga mana shu qurilayotgan uylar samarqandda sohil bo'yimi shunaqa deb nomlanar ekan srazi internetga kirib ko'rdim bu yerni reklamasi ham boshlang'ich to'lovsiz deb aytilgan de. edi shuning uchun bitta joyga to'xtab sotuv bo'limiga обязательно kirib so'radim endi qurilish obyekti qisqacha xuddi mana shunaqa bo'lar ekan, ko'rinishi shunaqa 5 etajli holatini ko'rsatdi menga lekin keyin yigirma uch etajlik proyektlar ham bor ekanu lekin ularni menga ko'rsatmadi lekin reklamadagidek boshlang'ich to'lovsiz berilmas kan yigirma boshlang'ich to'lov to'laydigan bo'lsa berilar kan reklamaga ishonish kerakemas ekan chunki boshlang'ich to'lovsiz berilmas ekan Ə, men ellik bir kvadrat metri hisoblatdim ataylabdan hisoblatib ko'rgandim agar ma'qul kelsa olb bormoqchi edim ellik bir metr kvadrat endi kichkina uy bo'ladi yetmish million so'm boshlang'ich to'lov to'lanar ekan besh yilga uyoq buyog'i почти besh million so'mdan to'lash shart ekan to'laysiz uch xonalini hisoblatganimda oyiga 8-9 milliondan atrofida tushyapti uch xonali uy uchun nima deb o'ylaysiz puliga arziydimi arzimaydimi Korobka hali ichiga ancha remonт qilishingizga to'g'ri keladi uning uchun ham yemay ichmay yig'inasiz komentariyada javobingizni kutaman er xotin birga ishlab o'rtacha uch milliondan oylik oladigan bo'lsa endi oylikka ishlaydiganlar uch milliondan oylik oladigan bo'lsa bir million yeb ichish xarajatga ketadigan bo'lsa besh million uy xarajati uchun ketadi yomon emas menimcha